bir yigit payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib yo rasululloh zinoga ruxsat bering man zino qilmasam turolmayman dedi sahobalar hammasi bir jirg'anib g'azablanishib to'xtat gapingni nima deyapsan dedilar saror alam aytdilar savol berdi javob berayin o'zingizni bosing parvara olam aytdilar onangni zino qilganligini xohlaysanmi yo'q dedi butun olam xalqi ham yoqtirmaydi opangni zino qilishini xohlaysanmi yo'q butun xalq ham yoqtirmaydi singlingni zino qilishini xohlaysanmi yo'q butun olam xalqi ham xohlamaydi kızının zina kırısını haklıysam mı? Yok. Bütün alem hakkı hem hakla mıydı? Hatının zina kırısını haklıysam mı? Yok. Bütün alem hakkı hem hakla mıydı? Ne mege ruhsat soru yapsan bu mesem bun iplas nersi gediler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Zina ya bir anı hatını bilen, ya bir anı kızı bilen, ya bir anı sinisi bilen, ya bir anı anası bilen, ya bir anı afesi bilen kılesendir. osmondan tushirib bo'ladimi o'zingni yuragingga shu narsani ber savolni xudo pichoqda badaningni kesib ko'rda kim birovni badaniga pichoq tiqib ko'r o'zingni birov ig'vo qilsa ustingdan kulsa sha'mingga dog' tushirsa qanday g'azabing kelib tushkunlikka tushasan